Bu xushchaqchaq bolakay 1977 yil Toshkent shahrida shifokorlar oilasida tug'ilgan. Bolalikdan hamma o'g'il bolalar singari sport bilan shug'ullanish uning jonu dili bo'lgan. Maktabda ham yaxshi baholarga o'qib, kelajakda huquqshunos yoki iqtisodchi bo'lishni orzu qilgan. Hattoki o'zini tadbirkorlikda ham sinab ko'rib, do'sti bilan birgalikda Oloy bozorida savdo shoxobchasini ochadi. Badar buzurkvori tadbirkorlikka bo'lgan ishtiyoqi ilmga intilishini susaytirayotganligini ko'rib, farzandini bu yo'ldan qaytaradi. Ota-onasining gapiga kirib, 1994 yil tibbiyot institutiga o'qishga kiradi. Moddiy tomondan mustaqil bo'lishga o'rgangan ishbilarmon talaba 4-kursda mobil aloqa kompaniyasiga ishga joylashadi. Kunduzi o'qib, kechasi mobil operator bo'lib ishlaydi. Biroq o'qib ishlash, ba'zan esa shifoxonada navbatchilik qilish qiyinchilik tug'dirganligi sababli ishdan ketishga ahd qiladi. 2001 yil o'qishni tamomlab, viloyat teri tanosil kasalliklari dispanserida faoliyat yuritadi. Bir ozdan so'ng esa Akusherlik va ginekologiya ilmiy tadqiqot institutida shifokor dermatovenerolog sifatida ishlay boshlaydi. Shu bilan birga dissertatsiya yozadi. Yangiliklarga doim intiluvchan shifokor 2009 yil lazer tibbiyoti bo'yicha Rossiyada malakasini oshiradi. Lazer va fotodinamika terapiyasini o'rganib, yangi innovatsion texnologiyalarni O'zbekistonga olib kelish g'oyasi unda paydo bo'ladi. Va ko'p vaqt o'tmay lazer va estetik tibbiyot bo'yicha dunyoning yetakchi klinikalarida ham tahsil olib, malaka oshirib, teri nuqsonlarini lazer nurlari yordamida davolash usullarini mamlakatimizda qo'llay boshlaydi. Suhbatda sayohat ko'rsatuvining bugungi mehmoni, tibbiyot fanlari nomzodi, xalqaro toifadagi dermatovenerolog Iskandar Vaisov. Ishdan qoldirmayapmizmi sizni? Yo'q, suhbatga tayyormiz. Qayerda davom etaram? Men o'ylashim bo'yicha mana xonamda ham o'tirsa bo'ladi. Yaxshi, lekin avval klinikangizni ko'rsatib, bu yerda qanday xizmatlar ko'rsatilishi haqida gapirib bersangiz degan edim. Albatta. Hozir ustingizga xalat kiyib olish kerak bo'ladi. Aka, klinikangizga asosan qanday tashxislar bilan murojaat qilishadi? Bizning klinikamizga hamma teri kasalliklar bilan va estetik nuqsonlar bo'yicha tirnoq va soch kasalliklarini davolanadi. Yangi innovatsion texnologiyalar, lazer va boshqa apparatlar bilan. Bu esa bizani xonamizda lazer terapiyasi bo'yicha o'zida eng zamonaviy texnologiyalar turibdi. Bugungi kunda bu juda faxrlanamiz. Markaziy Osiyoda yagona apparatimiz. Bu juda katta qiladigan narsalari. Bu norlar bilsangiz kerak. Keyin tomirlar yuzda, tanada hamda har xil dog'liklar bilan kasallangan bemorlar kelib, shu tomonlama bizga yordam bera olamiz. Bilishimcha, klinikangiz birinchilardan bo'lib lazer tibbiyotini O'zbekistonga olib kirgan. Ayting-chi, ushbu uskunalarning, ya'ni lazer nurlari bilan davolashning afzal tomonlari nimada? Afzal tomonlari bu birinchidan bugungi 21-asrda hamma narsa odamga zarar keltirish kerak emas va tezroq bitishiga hamda kamroq zarar keltirishiga insonga shu tomonlama bizda hamma doktorlarimiz chet eldagi o'qib kelib, chet eldagi ko'rgan hamma yangi texnologiyalarni shu O'zbekistonda harakat qilamiz, shuni targ'ib qilishga. Aynan lazer yordamida davolangan qanday kasalliklar yengil va og'riqsiz kechadi? Oh, juda ko'p. Birinchidan endi hamma mana ko'proq murojaat qilishadi. Bu har xil o'simtalarni, so'ganlarni, holla, teri kasalliklarini olib tashlash uchun. Afzal tomoni bu qonsiz olib tashlash. Ikkinchisi beskontaktni.
Lazer uskunalarimizning afzal tomonligi shundaki, bize eng zamonaviy usullarni shu klinikamizda qo'llaymiz. Hozirgi paytda hol qoldirish bo'yicha muolajani qilishyapti. Klinikangizda nafaqat ter kasalliklarini davolashadi. Bunga nafaqat yuzdagi husnbuzarlar yoki pigment dog'lar kirishi mumkin, balki papillom viruslarga ham aynan lazer yordamida qarshi kurashasizlar, to'g'rimi? Bu papillom virusi aksariyat insonlarda uchraydi, biroq uning mavjudligini hamma ham bilmaydi. Shu sababli biroz ma'lumot bersangiz degan, bu qanday virus, qayerdan paydo bo'ladi, umuman agar bartaraf qilmasa nimalarga olib kelishi mumkin? Papilloma virus bu faqat terda bo'ladi. Qonda unaqa bo'lib o'tmaydi. Bu faqat kontakt orqali o'tadigan narsa. Uni ko'rinishi har tomonlama bo'lishi mumkin. Oddiy so'gallar, tomoda yo yuzda biz tez-tez ko'rib turamiz bu narsalarni. Ortiqcha deyiladi, ortiq ter. Shu narsa virusni bir ko'rsatkichi bo'ladi. Nimadan paydo bo'ladi? Immunitet bilan bog'liq bo'ladi. Agar immunitet tushib ketsa, shu o'zini agressiv tomonini ko'rsatadi virus. Buni davolash birinchi bo'lib olib tashlash kerak terini o'zidan. Biz lazer bilan afzal tomoni shundaki, hech narsa teringizga tegmaydi. Bu birinchidan juda yaxshi boshqa infeksiya yoki boshqa viruslar yana shu bemorga o'tmasligi uchun. Ikkinchisi qon bo'lmaydi. Bu lazer nuri tutatib olib tashlaydi teri. Agar olib tashlanmasa, qanday asoratlarga olib kelishi mumkin? Og'ir asoratlarga olib kelishi mumkin. Onkologiyaga olib kelishi mumkin, rak shayki matki degan bir kasalliklarga. Albatta bu qarigan chog'imizda ko'payib ketishi mumkin. Ko'payib ketgandan keyin estetik nuqsonlar bo'lishi mumkin. Dermatologlarning fikricha, bir qarashda nuqsonsiz yuzda ham ba'zi bir muammolar bo'lar ekan. Biroq bu muammolarni faqat maxsus uskunada ko'rish mumkin ekan. Sizlarda ham shunday uskuna bormi? Albatta. Bizda eng oxirgi uskunalardan bittasi bu birinchidan teridagi holli onkologik tomonini yoki yomon tomonini ko'rish uchun dermatoskopdan foydalanamiz. Diagnostik kameramiz, fotokamera. Bu yerda yuzni rasmga olganda 3ta har xil ko'rinishda olinadi. Bu bizga yuzni terisida bor kamchiliklarini ko'rsatib beradi. Terda bu degani yo dog bo'lsa, chuqurligi, doni qatta joylashgani, teri qanaqa o'zgarish, yog'lanishi, poralarning ochilishi va buni har bitta muolajadan keyin rasmga olinadi. Bu degani bizga qarab o'zgarish bor yoki yo'q demasdan ko'zimizga vizualni bu apparatni rasmga olgandan keyin har bitta muolajadan keyin ko'rsatadi. Qanaqa o'zgarish bo'ldi? Natijasi qanaqa o'zgarish bo'lganini. Bu nafaqat shifokorning o'zi, balki mijozning o'zi ham kuzatishi mumkin. Albatta, albatta. Biz terimizni o'zimiz oynaga qaraganda bilmaymiz qanaqa o'zgarishlar bo'yapti, muammolar bo'yotgan. Iskandar aka, intervyuga tayyorgarlik ko'rayotganimda mashhur jarroh tibbiyot fanlari doktori Leonid Rashalning bir maqolalarini o'qib qoldim. Yuz terimizda paydo bo'lgan o'simtalar vaqt o'tib ter saratoniga olib kelishi mumkin ekan. Shu rostmi? Albatta, teri ustida bor o'simtalar hammasi vaqt o'tgan sari o'zini yomon tomonini ko'rsatadi.
buzgani qaragan chog'imizda organizmimizda almashuvlar o'zgaradi. Organizmni qarshilik ko'rsatishi kamaygandan va quyosh nurlarini ta'siri orqali saraton kasalliklariga olib boradi. Lekin aksariyat insonlarning yuzlarida turli xil o'simtalar mavjud. Nahotki bu xavfli bo'lsa. Xavfli yoki xavfsizligini qanday aniqlash mumkin? Bu o'simtalarni turi har xil bo'ladi. Hamma o'simtalarni xol deymiz. Xalqda shunday gap gapirishadi. Lekin buni o'simtalarni ham har xil turi bo'ladi. Buni albatta shifokor, mutaxassis bo'lib turib, uni tashxisni to'g'ri qo'yish kerak. Tashxisni qo'ygandan keyin shuni taktikasini o'ylab, olib tashlash yoki olib tashlamaslik tomonini maslahat beramiz. Siz lazer tibbiyoti bo'yicha bir qator mamlakatlarda malakangizni oshirgansiz. Bugungi kunda tibbiyot olamida qanday zamonaviy innovatsion uskunalar borligidan ajablangansiz, biroq yurtimizga olib kelishga hali ulgurmadingiz. Bugungi kunda klinikamizda eng oxirgi lazer uskunalari bilan jihozlangan. 5 yil oldin bu savol berganingizda men sizga bir 10 tacha uskunalarni gapirib berishim mumkin edi. Bugun biz faxrlanamiz shu hamma zamonaviy uskunalar olib kelib, shu bizani xalqimizga xizmat ko'rsata olamiz. Siz xalqaro anjumanlarda ma'ruzalar bilan ham qatnashasiz. Umuman bu qanday ma'ruzalar? Konferensiyalarda har xil ma'ruzalar bo'yicha taklif o'qiymiz. Men asosiy shu terda bor estetik nuqsonlar bo'yicha yangi texnologiyalar bizani xursand bo'lib va hayron bo'lib bizani eshitishadi, chunki bizani mamlakatimizda shunaqangi yangi innovatsion texnologiyalar bilan qo'llab-quvvatlanishi xorijiy ham kasblarimizga qiziq bo'ladi. Birinchi bo'lib biz o'zimizni qilayotgan ishlarni ko'rsatamiz. Amaliyotda qanaqa natijalarga yetishib kelayotganimizga va qanday metodologiyalar shu natijaga yetib kelish uchun ko'rsatamiz. Bizani tajribamizga juda ko'p tayanishadi va MDH mamlakatlarida juda ko'p ma'ruza qilamiz, tajribalarimiz bilan bo'lishamiz. Xorijlik hamkasblaringiz sizga asosan qanday savollar bilan murojaat qilishadi? Shvetsiya Malmö shahrida malakamni oshirayotganda biz doklad qilganmiz. Bir 14 mamlakatlardan har xil mamlakatlardan doktorlar kelib, o'zini shu praktik tomondan qanaq qilib bemorlarni davolash bo'yicha yangi texnologiyalar bilan bo'lganda chiqib doklad qilganimizda shirokopolosni svet degan narsa bor, shu bilan davolash usulini ko'rsatganimizda hayron bo'lishgan hamda savol tug'dirilgan. Qanaq qilib O'zbekistonda eng zamonaviy bizda yo'q apparat O'zbekistonda Toshkentga kirgan. Qanaq qilib shunga erishgansizlar? Shuncha ko'p apparatlar bor, siz eng yaxshisini tanlagansiz degan hayron bo'lgan. Bunga yetish uchun birinchidan ko'p klinikalarda tajriba olganman. Undan tashqari chet elda shifokor bilan maslahat olganmiz.
xizmat safarlaringizda o'z sohangizdan kelib chiqqan holda turli xil kuzatuvlar qilasiz va albatta insonlarning yuz terlariga ham ahamiyat bersangiz ajab emas. Qaysi mamlakat kishilarining yuzlari sizga tiniq, nuqsonsiz tuyulgan? Chunki iqlim va hududning ham ta'siri bo'ladi, to'g'rimi? Albatta, hududning iqlimni ta'siri bor. U degani qancha quyoshli joy bo'lsa, shuncha u hududdagi insonlarni yuzida ko'proq dog' yoki pigment asoratlari bo'lishi mumkin. Lekin aytib o'tishim kerak, shuncha mamlakatlarda yurganman, lekin eng chiroyli insonlar, ayollar, erkaklar bu o'zimizni O'zbekiston mamlakatida. Buni nafaqat men o'zim chet elga borganda ko'raman. Bizani yonimizga juda ko'p tez-tez shifokorlar kelib turadi, tajriba almashuv bo'yicha. Doktorlarimiz aytadi, u O'zbekistonda nafaqat ovqatingiz shirin, shunchaki insonlar ham juda go'zal. Menimcha, quyosh kam bo'lgan mamlakatlarda ter kasalliklari kamroq bo'lsa kerak, shundaymi? Yo'q, adashasiz. Chunki qancha quyosh yo'q mamlakatlarda insonlarning terisini ham o'zini fototipi bor. Qancha ochroq bo'lsa fototip, shuncha ko'proq ta'sirchan bo'ladi quyoshning nuriga. Shu sababli saraton kasalligi ham ko'proq uchrattiradi. Demak, biz umuman xavotirlanmasligimiz mumkin quyoshli mamlakatda yurganimizda. Bizani terimiz 3-chi fototip bo'ladi. Hamda bu zagarni tez oladi, lekin kuymaydi. Shunda ham men hamma bemorlarga va yonimga kelgan maslahat bilan kelgan mijozlarga gapirib o'tamiz, quyoshdan saqlanish kerak. Quyoshdan saqlaydigan kremlar bilan foydalanish kerak. Panamali kiyib, yuzni yopib yurish kerak. Chunki qancha o'zini yosh saqlayman desa, terisi yaxshiroq ko'rinaman desa, shuncha ko'proq quyoshdan saqlash kerak. Aytgancha, ko'rsatuvimiz qahramoni bo'lgan bir suhbatdonimiz Koreya haqidagi taassurotlar bilan bo'lishayotganlarida, men Koreyada qari insonlarni umuman uchratganim yo'q. Hammaning ko'rinishi juda yosh, xuddi kollej litsey o'quvchilariga o'xshashadi va bu meni ajablantirgan deb aytgan edilar. Siz ham Janubiy Koreyaga tez-tez borib turasiz. Shunday kuzatuvlarning guvohi bo'lganmisiz? Endi qaysi mamlakatga bormasangiz, ham yoshni ko'rasiz, ham qarini ko'rasiz. Men tez-tez Koreyaga boraman, har xil insonlar bilan muloqotda bo'laman. Qariga juda yaxshi qarashadi. Lekin o'tdi shunaqangi o'zini spetsifikasi borki, bola tug'ilgandan keyin oilasi maxsus mablag'ni sovg'a tariqasida berishadi. Shu yoshi 18 ga kirgandan keyin operatsiya qilishi mumkinligini. Qanday operatsiya? Plastik operatsiyasi bo'yicha. Chunki Janubiy Koreyada juda bunga qattiq qarashadi. O'zini terisini yosh ko'rinishi uchun, chiroyli ko'rinishi uchun ota-onasi sovg'a qiladi. Farzandi balog'at yoshiga yetgandan so'ng shu sertifikat bilan plastik jarrohlik yoki mana bizga o'xshagan estetik dermatologiya klinikasiga borib, terisi bo'yicha yoki boshqa bir tomonlama operatsiya qilishiga beriladi. Ayol kishini go'zallashtiradigan 3 muhim narsa. Birinchidan oilaviy baxt, ikkinchisi umumiy sog'liq va yaxshi ko'rgan ishi. Har bir ayolning kosmetik sumkasida nima bo'lishi shart? Ayollarning sumkasida birinchi bo'lib quyoshdan saqlaydigan krem bo'lish kerak. Undan tashqari namlantiruvchi krem bo'lish kerak. Kasb kasalligi sizda nimada namoyon bo'ladi? Har inson bilan gaplashayotganda men yuz teriga ahamiyat beraman. Qanday muammo borligini belgilayman. Qanday odatingizni hech ham kanda qilmaysiz? Kanda qilmaydigan odatim bu kitob o'qish va aqlli odamlar bilan muloqotda bo'lish. Hayotdagi shioringiz. O'z ustingda tinimsiz ishla. Suhbatda sayohat ko'rsatuvining mehmoni xalqaro toifadagi dermatovenerolog Iskandar Vaisov.
xorijga sayohatlaringiz faqat ish bilan chegaralanmasa kerak. Sizdek shifokor dermatolog xizmat safarlarida, umuman xorijda qayerlarga borishni, nimalarni ko'rishni istaydi? Men ko'proq o'zimning soham bo'yicha qarab yuraman. Hamma ko'rgan narsalarni o'zimizni mamlakatimizda, Toshkentimizda ko'rishga ham niyat qilaman. Oldin yoshligiga borgan diqqatga sazovor joylar ko'rganda ko'nglimiz ko'tarilib, voh deb og'zimizni ochib qarab turardi. Vaqt o'tgan sari sohasiga e'tibor qilar ekan. Men borganimda ko'proq shu klinikalarga xizmat ko'rsatishga, shu doktorlarni qanaqa xizmat ko'rsatayotgani ko'proq meni qiziqtiradi. Lekin shunga qaramay qandaydir diqqatga sazovor joylar sizni hayratga solgan bo'lsa kerak. Albatta. Albatta, unaqa joylar juda ko'p. Yaxshi ko'raman Ispaniyani, Barselona shahrini. O'zim eng yetakchi klinikada o'qiganman. Doktor Kampoda tajriba olganman. U mashhur dermatolog. Nima uchun aynan sizni shogird qilib o'ziga olgan? Chet elda Samarqand, Sezyo, Buxoro, siz ko'plar biladi, lekin bizani insonlar bilan muloqot qilgandan keyin juda xushchaqchaq deydi bizani xalqimizni. Shu sababli endi bilmadim, birinchidan intilish. Biz endi domla degan odamimizni juda e'zozlaymiz. Kerak bo'lgandan keyin hamma narsani gubkaga o'xshab o'zimizga tortib olamiz. Men o'ylashim bo'yicha albatta domlalarga bu narsa yoqadi. Chet eldan bo'ladimi yo'q, bizdan bo'ladimi? O'shani usullarini qo'llab shu bugungi kunda biz ayollar va erkaklarga yuzini yoshartirish uchun shirkapolosni svet BBL-ni o'rganib kelganman. Shu botda bizani insonlarga qo'llayapman. Hozirgi kunda nafaqat ayollar, balki erkaklar ham yuz terlariga alohida e'tibor beradilar. Lekin aytish kerak, kosmetologik muolajalarga hammaning ham qurbi yetmasligi mumkin. Shu sababli uy sharoitida yuz parvarishi bo'yicha qanday maslahatlar bergan bo'lar edingiz? Har bir inson uy sharoitida birinchidan ko'proq suyuluv ichib turish kerak, bu degani suv. Undan keyin terini namlantirish kerak. Undan keyin quyoshdan saqlash kerak. Mana shu 3 narsaga rioya qilsa, ajin tushmasligiga va boshqa muammo keltirmasligi uchun shu narsani qilib turishi kerak. Iskandar aka, mazmunli va foydali suhbatingiz uchun tashakkur etib, suhbatda sayohat uchun minnatdorchilik bildiramiz. Rahmat.